O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining xorijdagi savdo maydonchalarida savdoni amalga oshirish mexanizmi. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi 1994-yildan buyon birja tovar bozori elektron tijorat sohasida muvaffaqiyatli tarzda faoliyat yuritib kelmoqda. Birjada nafaqat ichki bitimlar, balki xorijiy kontrahentlar ishtirokida eksport-import operatsiyalari ham amalga oshiriladi. O'z RTHB'ning xorijdagi savdo maydonchalarining keng tarmog'i tashqi savdo aloqalarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Savdo maydonchalar bu elektron birja savdolarining yagona tizimiga ulangan birja savdo markazlaridir. Ular birja savdolarida erkin ishtirok etish va birja bitimlarini mustaqil ravishda ro'yxatdan o'tkazish imkonini beradi. Xorijda savdo maydonchasini ochish qanday afzalliklarga ega? Birinchidan, birja savdolari davlatlar o'rtasida amalga oshiriladigan savdolarning eng maqbul bozor mexanizmi hisoblanadi. Ikkinchidan, savdo maydonchasida barcha operatsiyalar va o'zaro hisob-kitoblar bozor tamoyillari asosida shaffof tarzda amalga oshiriladi. Uchinchidan, tizimda ishonchli kontrahentlar ishtirok etadi. Clearing xizmati orqali tovar uchun to'lovni amalga oshirish va uni yetkazib berilishi kafolatlanadi. To'rtinchidan, birja infratuzilmasi savdolarga ishlab chiqaruvchilar va tovarning yakuniy iste'molchilarini bevosita jalb etishga imkon beradi. Beshinchidan, yagona birja savdo tizimi ortiqcha sarsongarchiliklarsiz, operativ tarzda hujjat aylanmasi, vaqt va mablag'ni tejashga xizmat qiladi. Oltinchidan, savdo maydonchasi o'z RTHB nomidan marketing tadbirlarini amalga oshirishi mumkin. Savdo maydonchasini ochish uchun zarur hujjatlar. Savdo maydonchasini ochish uchun ariza. Savdo maydonchasi xususan treyder ish joyining texnik ta'minlanganligi va internetga ulanish imkoniyati moddiy texnik jihatdan birja talablariga mos kelishini tasdiqlovchi ma'lumot. Yuridik shaxslarning davlat ro'yxatidan o'tganligi to'g'risidagi guvohnoma nusxasi. Mazkur hujjatlar taqdim etilganidan so'ng birja bilan agentlik shartnomasi tuziladi va savdo maydonchasi birja savdolarining yagona tizimiga ulanadi. Savdo maydonchasida o'z RTHBda akkreditatsiyadan o'tgan bir yoki bir necha brokerlik idoralari faoliyat yuritishi mumkin. Xorijiy brokerning birja savdolarida akkreditatsiyadan o'tkazilishida talab etiladigan hujjatlar. 1. O'rnatilgan tartibdagi ariza. 2. Birja a'zolariga qabul qilinganligi to'g'risida ommaviy oferta shartlari aksepti. 3. Davlat ro'yxatidan o'tganligi to'g'risida guvohnoma va ustav nusxasi. 4. Arizachi tomonidan tasdiqlangan rahbar va bosh buxgalterning shaxsini tasdiqlovchi hujjat nusxasi. 5. Hisob-kitob clearing palatasi to'g'risidagi ommaviy oferta shartlari aksepti. 6. Arizachi tomonidan tasdiqlangan treyderlarni ishga qabul qilish to'g'risidagi buyruq nusxasi. 7. Treyderlarning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari nusxasi. O'z navbatida, treyderlar xorijiy yuridik shaxslarga birja xizmatlarini ko'rsatishlari mumkin bo'ladi. Buning uchun xorijiy mijozlar quyidagi hujjatlarini taqdim etgan holda birjada akkreditatsiyadan o'tishlari lozim. 1. Ommaviy ofertaning ariza aksepti. 2. Ta'sis hujjatlarining yuridik shaxs boshlig'i haqida uning ishonchnomasiz o'z manfaatlarini ifodalash huquqiga ega bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlar mavjudligi bilan o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritilgan nusxalari. 3. Foydalanuvchining individual raqamini ochish, shartnoma ijrosini tashkillashtirish va O'zbekiston Respublikasi bojxona hududidan tashqariga tovarni olib chiqish, sudlar, arbitraj komissiyalaridan manfaatlarini ifodalash, o'z vakolatini qayta topshirish uchun yuridik shaxs nomidan ish yuritishga vakolatli shaxs ishonchnomasining asl nusxasi. 4. Vakilning shaxsini tasdiqlovchi hujjati. Hujjatning nusxasi hujjat aslini taqdim etgandan so'ng qo'llaniladi. 5. Brokerlik xizmatlarini ko'rsatish uchun brokerlik idorasi bilan tuzilgan shartnoma. Barcha hujjatlar bir kun ichida ko'rib chiqiladi va uning natijasiga ko'ra hisob-kitob clearing xizmatini ko'rsatish uchun shartnoma tuziladi. Hisob-kitob clearing palatasida shaxsiy hisob varaqi ochiladi. Shaxsiy kabinet ochiladi. Import shartnomalar bo'yicha birjadagi savdolar milliy valyuta so'mda amalga oshiriladi va O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining bitim tuzilgan sanadagi kursi bo'yicha milliy valyuta so'mda ko'rsatiladi. Valyutani konvertatsiya qilish uchun xorijlik mijoz O'zbekistondagi tijorat banklaridan birida hisob raqamini ochishi zarur bo'ladi. Xorijiy yuridik shaxslarning O'zbekistondagi banklardan birida hisob raqam ochish uchun talab etiladigan hujjatlar: hisob raqam ochish uchun ariza, ta'sis shartnomasi yoki ustav nusxasining notarial tasdiqlangan shakli, brokerlik xizmatini taqdim etish uchun shartnoma nusxasi,
imzolar namunasi kartochkasi, vakolatli shaxsga berilgan ishonchnoma, vakolatli shaxsning shaxsini tasdiqlovchi pasport nusxasi, xorijiy savdo maydonchasi orqali savdoni amalga oshirish sxemasi. Agar xorijlik tadbirkor o'z tovarini O'zbekistonga sotishni istasa, birinchi navbatda o'z savdo maydonchasining treyderi bilan shartnoma tuzib, o'z RTXBda ro'yxatdan o'tish uchun zarur hujjatlarni taqdim etadi. Ikkinchidan, tadbirkor birjaning HKPdagi shaxsiy hisob varag'iga tovarning 10% gacha miqdordagi mablag'ini garov summasi sifatida kiritadi. O'z navbatida, O'zbekistondagi xaridor ham shunday depozit mablag'ini kiritadi. Bu orqali tuzilajak shartnomaning ijrosi kafolatlanadi. Birja savdolariga qo'yilgan tovar haqidagi ma'lumot birja savdolarining elektron tizimi, birjaning 13 ta hududiy filiallari, 300 dan ortiq mahalliy va 10 ta xorijiy savdo maydonchalari orqali oshkor etiladi. Shu jumladan 1000 dan ziyod brokerlik idoralari va 3000 dan ortiq treyderlar o'z mijozlari nomidan savdolarda ishtirok eta oladilar. Birja savdolari boshlang'ich narxni oshirib borish mexanizmi asosidagi elektron auksion shaklida o'tkaziladi. Savdo yakunlangach, import shartnomasi shakllantirilib, brokerlar tomonidan imzolanadi. Shartnoma yagona elektron axborot tizimiga kiritish orqali ro'yxatga olinadi. Bitum uchun hisob-kitob va tovarni yuklash. Import shartnomasini rasmiylashtirish yakunida xaridor shartnomada ko'rsatilgan muddat ichida sotib olingan tovar uchun 100% lik to'lovni amalga oshiradi. Mablag' uning hisob-kitob clearing palatasidagi shaxsiy hisob varag'iga tushadi. Hisob-kitob clearing palatasi sotuvchining shaxsiy kabinetiga shartnoma bo'yicha to'liq to'lov amalga oshirilganligi to'g'risida xabar jo'natadi. Sotuvchi to'lov amalga oshirilganligi to'g'risidagi xabarni olganidan so'ng, tovarni shartnoma shartlariga ko'ra yuklab jo'natadi. Bu esa bojxona deklaratsiyasi, shartnomada qayd etilgan sertifikatlar, shartnoma shartlariga ko'ra qabul qilish, jo'natish akti bilan tasdiqlanadi. Diqqat! Tomonlar o'z vaqtida to'lamaganlik yoki tovarni yetkazib bermaslik holatlari bo'yicha majburiyatlarni bajarmagan taqdirda bitim avtomatik tarzda bekor qilinadi. HKKP aybdor tomon hisobidan garov mablag'i qiymatidagi mablag'ni jabrlanuvchi hisobiga o'tkazishni nazarda tutuvchi jarima sanksiyasini qo'llaydi. Yakuniy bosqichda sotuvchi savdo maydonchasiga tovarni yuklash bilan bog'liq hujjatlarni taqdim etadi. HKKP xorijdagi savdo maydonchasi taqdim etgan yuklash hujjatlari asosida mablag'larni milliy valyuta hamda xaridorlarning shaxsiy hisob varag'idan sotuvchining shaxsiy hisob varag'iga o'tkazadi hamda sotuvchining O'zbekistonning tijorat bankidagi hisob raqamiga o'tkazadi. Sotuvchining hisob raqamidagi mablag' mijozga xizmat ko'rsatadigan brokerning maxsus hisob raqamiga o'tkaziladi. Brokerning maxsus hisob raqamidagi mablag' bitim imzolangan sanadagi kurs bo'yicha AQSh dollari yoki yevroga konvertatsiya qilish uchun O'zbekiston Respublikasi valyuta birjasiga yuboriladi. Sotib olingan valyutadagi mablag' brokerning konvertatsion hisob raqamiga o'tkaziladi. Keyinchalik mablag' sotuvchining O'zbekiston tijorat bankida ochilgan valyuta hisob raqamiga o'tkaziladi. Sotuvchi to'lov buyurtma nomasi orqali xorij valyutadagi mablag'ni xorij bankidagi o'zining valyuta hisob raqamiga o'tkazadi. Xorijiy mijoz birjaning savdo tizimi orqali eksportga qo'yilgan tovarni sotib olish huquqiga ham egadir. Bu holda O'zbekistondagi sotuvchi o'z tovarini xorij valyutada birjaning valyuta savdo maydonchasiga joylashtiradi. Tomonlar hisob-kitob clearing palatasidagi shaxsiy hisob varag'iga depozit mablag' kiritadilar. Savdo yakuniga ko'ra eksport shartnomasi tuziladi va birjada ro'yxatdan o'tkaziladi. Keyinchalik sotuvchi shartnomada ko'rsatilgan muddatda tovar uchun 100% lik to'lovni amalga oshiradi. Mablag' uning HKKPdagi shaxsiy hisob varag'iga tushadi. Hisob-kitob clearing palatasi sotuvchining to'liq hajmda mablag' kelib tushganligi to'g'risidagi xabarni shaxsiy kabinet orqali xabardor qiladi. Tuzilgan shartnoma va tovarni yetkazib berish shartiga ko'ra tovar xaridor uchun yuklanadi. Tovar yuklanganligi to'g'risidagi ma'lumot shaxsiy kabinet orqali elektron ko'rinishda HKKPga kelib tushadi. E'tiboringiz uchun rahmat.